Qizim, endi bularni o'xshatamiz. Opa, xorazmchada nima dedi? Garangam tushindi, shuuring quridi. Oh, sani o'parim. Qizim, ro'yxatni kel. Bu qo'sh ko'pir mani o'piraveradi, opa. Qizim, mahrini olib so'raysan. Bor yo'g'i ikki xonali uy. E, tilladanmi? Bilak uzuklaringizni. To'yi qatta qiladigan bo'lamiz. 2000 dona dang'ildama to'y. Ha. Voy oboni. Yo'q, judayam kam demoqchi. Opa, boshimda shu kunlar ham bormidi? Zatto Xorazmda ajralishgan o'ylab yashaysan. Ey, urf odatlaringni qaynota qaynonaga gapirilmaydimi? Yo'q, siz ruxsatingiz gapirolmayman. G'alati emasmi? Bir kunlik to'y o'tadi ketadi. Men o'zimni ossaman, keyin ketaman. Besh avlodimizga sarpo etdik. O'zimga nima aytsam ekan? Sizgami? Ha? Sizga zambarakni o'qi. Paq! Pochka ham ketdi. Ma qalam puling. Zatto arziyman, hammaga emas Xorazmdan uylanish. Kerakmidi pochkam? Kerakmidi лишний расход?